Assalomu alaykum. Mani arzimagan narsa uchun urushsam ham ko'tarolmayman. Jahlim tez chiqib ketadi. Keyin xafa bo'lib o'sha inson bilan gaplashmay qo'yaman. Keyin xonaga kirib ko'p yig'lab o'tiraman. Bunday vaziyatda qanday qilib chiqib ketsam bo'ladi? Oldindan rahmat. Yuqorida aytib o'tdim. Jahl dunyoni o'zgartirish. Dunyo qanaqa qilib o'zgaradi? Mana qarang, qor yog'yapti. Chiqing ayting, qor yog'madi. Yog'iradi qor. Sizga munosabat bildirayotgan odam sizga yoqmayapti. Nega yoqishi kerak? Nimaga chayon sizga yoqishi kerak? Nimaga sizga ilon yoqishi kerak? Yomonmi chayon? Uni ham bolasi bor. U ham nafas olyapti. U ham o'zicha hayotda kurashyapti. Chaqib oladigan qilib Alloh yaratgan. Siz faqat chayondan uzoq yuring. Siz kutyapsiz. Kutganingizga yarasha keyin narsa kelmayapti, xafa bo'lyapsiz. Qo'lingizni oching, cho'zing oldingizga. Nima tushyapti shu qo'lingizni to'ldirib? Siz kutgan narsa tushmayapti, his tushyapti. Boshqa narsa u, undan ham boshqa narsa. Sizga keyin yoqmayapti. Men bunaqa bo'lishini o'zim xohlamayman. Bunaqa bo'lmasin. Keyin ichkariga kirib yig'layapsiz. Men uni xohlovdim, bu berdi. Buni xohlovdim, u berdi. Siz o'shanga rozi bo'lsangiz, Allohga rozi bo'lasiz. Nimaga bu berdi? Sabrli bo'lishingiz uchun. Qanaqa qilib sabrli bo'lasiz agar sizga hamma aytganingiz qo'lingizni to'ldirib siz aytgandek bo'lib qolaversa? Ya'ni shu jahl bo'lgan paytda mana shu narsani yengaman deb vazminlikka o'tasiz. Xafa bo'lgan paytda bor rizq shu deb boricha qabul qilasiz. Kirib yig'lagan paytda umringizni azaga, o'zingizni ko'mishga sarflayotganingizni to'g'ri tushunasiz va o'rniga bir chiroyli musiqa qo'yib, maza qilib raqsga tusha olasiz, siz boshqa odamga aylanasiz. Har kuni ertalabdan kechgacha bir xil narsani qilsangiz, siz o'zgardingiz. Shu ertalab turib kechgacha qilgan harakatlaringiz, gapingiz, ovozingiz, munosabatingiz va hokazo hammasi o'zgaradi, siz o'zgarasiz. Munosabat o'zgarmaydi, siz xafa bo'laverasiz, jahli chiqaveradi, yig'laverasiz. 90 kirsangiz ham 100 kirsangiz. Lekin hozir mana shu gapdan keyin jahli chiqqan paytda vazminlik bilan munosabat qilasiz. Nima uchun bu saboq kelyapti? Jahlingizni chiqaradigan bu saboq nima uchun sizga kelyapti? Bu saboqdan nima olishingiz kerak? Ana shunga savol bilan o'zingizga munosabat qilasiz. Ya'ni bo'lib o'tgan narsaga nimaga demaysiz-da, nima uchun bu menga keldi deb baho berasiz. Nima uchun desangiz, mana shu sizga tarbiyaviy ahamiyatli gap bo'lyapti. Onangizdan, qaynonangizdan, qo'shningizdan, o'qituvchingizdan. Shunga nima uchun bu gapni eshitdim deysiz. Bu gapni ichida menga nima saboq bor deysiz. Jahl qilmaysiz. Kirsirib qo'y bu gapingni demaysiz. Nima uchun eshitdim? Sabr uchunmi? O'zingiz to'g'irlash uchunmi? Indamaslik uchunmi? Nima uchun deysiz? Nima uchun mana shu keldi menga deysiz. Bekorga kelmadi, siz chaqirdingiz keldi. Shunga loyiqsiz keldi. Lekin uni o'qib olishingiz kerak. Nima uchun keldi deb. Siz o'ylaymanki, mana shu nima uchun bu narsani eshitdim deb tahlil qilasiz va albatta ishonaman, umringizni azaga sarflamaysiz, boshqa yig'lamaysiz. Ko'pincha yig'lab oladigan qizlar, yig'lab oladigan kelinlar judayam mehribon, judayam samimiy bo'lishadi. Erkak o'sishgan bo'ladi ko'pchiligi. O'ylaymanki, yig'iga emas, bir marta tabassum qilishga kuchingiz yetadi. Siz kuchli bo'lasiz. Qanaqasi kuchli? Aqlan, ilm bilan kuchli bo'lasiz. Ayol kishi muskuli bilan emas, mehnat qilib, sizni ko'rsatib qo'yaman deyishi bilan emas. Ya'ni o'sha ilmi bilan kuchli bo'lish kerak. Ilm esa sabrda. Bir tabassum qilishdi.
pleurlasse.